Oltariqlik Mashrabona opaning turmush o'rtog'i yollama ishchi. Uning faoliyati ham xuddi shunday. 3 farzandlari bor. Birini turmush kuzatdilar. Yana bir o'g'illari ham ishchi sifatida yaqinda faoliyat boshlabdi. Opaning bir ko'zi yaxshi ko'rmaydi. Shu sababli hozirda uyda. Ko'zim bittasi chataqroq. Oldin ishlardim talada, firmalarda ishlardim. Endi hozirgi kunga qolib, mazamma bo'l uyda. Nogonda birali ish bo'lib qolsa chaqirsa, ishga chiqaman. Bo'lmasa o'sha uydagilarga yordam qilib uyda o'tiraman. Davolanay desa imkoniyati yo'q. Bu borada allaqachon mahalladan ham ko'mak so'ragan. Oila va xotin-qizlar faoli bu borada opaga ko'mak berishga ham tayyor, ammo pasportining muddati tugaganiga ham 10 yildan oshibdi. Ko'mak mana shu sababdan cho'zilib kelyapti. Inali men chicha nima e'tibor bo'lib, endi men chetga chiqmayman, boshqa deb tashab qo'ygan ekam, endi baribir buni o'ylab qarsiz. Aka siz ham, aka siz ham pasport oldingizda kerakli bo'lib, mashinaga nima qilib kelishganda, iy ha, demak pasportim kerak bo'lar ekan deb, ayol kishi barcha e'tibor bo'lasiz ekanda. Asli haqiqatni aytishdan biroz tortindi opa. Ochig'i turmush o'rtog'i ham, o'zi ham pasportini ertaroq yangilab olar edilar. Biroq mablag' borasida biroz qiynalganlari rost. Turmush o'rtog'i qorovullik qiladi. Uning topgan daromadi ham ro'zg'or kamchiliklardan ortmaydi. Fuqaroning pasporti, kadastr Opaning xonadoniga Oltariq tumani adliya bo'limi xodimlari kelishdi. Oilani ko'pdan beri qiynab kelayotgan muammolarni birma-bir tingladilar. Mashrabona opa va uning turmush o'rtog'ining pasportining muddati o'tgan. Qolaversa 17 yoshga to'lgan qizlari ham imkoniyatsizlik sabab hamon pasport olmagandi. Kirishdi, kelishdi, nima yordam yo'q, menga pasport boshqa dedim. Yo'q deshmadi. Yo'l kira ham boshqa ham qilishmadi. Toki o'zlari olib borib, o'zlari olib kelishdi. Pul bo'lsa yo'q dedi. Yo, o'zimiz yordam beramiz, o'zimiz borib olib borib kelamiz. Mana unisi ham, bunisi ham. Oradan ko'p muddat o'tmadi. Oilaning ishiga taqlaydi. Adliya bo'limi xodimlari Guldasta bilan opaning xonadoniga keldilar. Yillar davomida qiyinchiliklarga sabab bo'lgan pasportlar o'z egalariga topshirildi. Ana endi muammo qolmadi. Xursandman, ming marta xursandman. Hammasidan ham, adliya xodimlari, sizlardan ham, bulardan ham xursandman men. Ammo lekin shu vaqtgacha men nimaga hech naqa qilib chiqqan basida mana bir martadan da qilishimga yo'q deshmadi. Xo'p, deshta bitmasa-da qilishib ber. Mana kecha borgan bo'lsam, mana dasturxon tepasida turibdi. Fuqaroli nimam, rahmat borlariga shukr, rahmat. Adliya vazirligi tomonidan 20 martga qadar hech bir shaxs hujjatsiz qolmaydi. Huquqiy aksiyasi keng miqyosda o'tkazilayotgani imkoniyatsiz oilalarning orzusini amalga oshirmoqda. Shamsiddinova Busoraga tug'ilgan guvohnomasi rasmiylashtirib berdik, shunga topshirgani keldik. Oltariqlik Munojat opa hamda Mahvratxon opalarning 2004 va 2007 yilda tug'ilgan farzandlariga tug'ilganligi haqidagi guvohnomasi olinmagan edi. Va mana bugun mana shu aksiya doirasida ularning onalariga ushbu hujjatlar tantanali ravishda topshirildi. Adliya vazirligi tomonidan hech bir shaxs hujjatsiz qolmaydi. Huquqiy aksiyasi 20 martga qadar davom etadi. Axror Ziyotov, Safar Ismoilov, Zamon informatsion tahliliy dastur uchun Farg'onadan.